Vetrovkani yubkasini so'rab bergan mijozlarimiz uchun magazinimizda gofra materialda vetrovkalarimizga ham ko'rishingiz mumkin. Yakalari amerikanka yaka bo'ladi. Buni bizada ranglarına keladigan bo'lsak, темно синий rangi bor, ko'rib turganlaringizdek. Yakalarında kombinatsiya etib ishlangan varianti bo'ladi. Темно синий parlamentdan shunday etib kombinatsiyalar tushirilgan. Keyingi rangimiz oq rangi bo'ladi. Bunda esa молочныйdan kombinatsiya etib ishlangan. Bundan keyingisi esa qora rasvetkamiz. Ko'rib turganlaringizning qorag'i chokodan etib ishlangan varianti bo'ladi. Zamoklaridan keladigan bo'lsak, zamoklari birdayamdan aytganingizda aytadigan varianti bo'ladi. Xohlasangizlar magazinimizga kelsangizlar, shunday etib vetrovkaga tushadigan etib luklarni ham o'zlarimiz taxlab beraveramiz. Futbolka deysizlarmi, cholur deysizlarmi, mazzisindan vetrovkaga tushadigan etib taxlab beramiz. Sizlarni Kareliya Xorazmda kutib qolamiz.